Bozorxona direktori turdilarmi? Hozir chiqadilar, oyijon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ichkarida qishmi, qizim? Assalomu alaykum, yaxshimi bo'ldinglar? Nima bu ahvol? Tamammi? Yoz ustidan kulyapman. Yozgi kunida 50 gradusda. Ay, sovqotyapman. Ay, namuncha siz bo'ling, sovuqroq nimadir be. O, sovqotyotganding-ku. To'g'ri, chaman. A, shorti kiyib olibsan-ku? Man bo'yinlarim sovqotyapti-da, qanaqadir konditsioner urdirib qo'yganman mana. Bo'ynim yaxshi ishlamayapti, qarangman. Hozir mana shunaqa bunday qilib burilolmayapman, tushundingizmi? 50 gradus ustida hozir agregat ishlashing kerak. Bor, ishla. Siz ketmading, bolam? Yo'q, sovuq. Dublonkani kiyib olsammi deb o'ylayapman, sharifni tashlab. Ha, xohlasang mayka olib chiqib beraman. Yo'q. Kerak emas. O'zing bilasan, oxirigacha chapgin. Xo'p. Yozda uylanganlar, sizlar qanaqa bekityapsizlar, chidab bo'lmayapti-ku вообще.